Yaxshimi bu? Xo'p, olmos. Bugun qo'llarini ochdik. Ha, qanaqa? Holati yaxshi. Ozgina narishi bor. Ha. Отек hech narsalari yo'q. Chiroyli-ku. Ha, yopib qo'ydim. Ko'rdinglarmi? Ikkinchi sutka bilan. Chiroyli bo'lib Ha, qolibdi-ku qo'lchalar. Yaxshi xursand. Yaxshi. Ehtiyot qilib turasiz. O'sha mana kuni aytgandek tepada tursin qo'li. Xo'p, mana shunaqa qilib boylatib qo'yishlik kerak bo'ladi. Bo'lmasa pastga osiltirsa shishadi, og'riq bo'ladi, отек beradi-da. Tepada tursin обязательно, kamroq harakat qildirsin. Sizlar qalaysizlar? Azim Peshova, Xadicha ikkinchi. Zo'r-ku. Yaxshi. Issiqlari chiqmayaptimi? Yo'q, yaxshi. Yaxshimi? Ichlari kelib turibdimi? Kelib turibdi. Перевязка qilib turibsizlarmi? Mazini surib turibsizlarmi? Все, отлично. Bugun ikkinchi kun. O. Chiroyli bo'lib qolibdi-ku, a? Zo'r, yaxshi. Qonab qolmayaptimi? Ha? Ichlari ketmayaptimi bolangiz? Issiqlari chiqmayaptimi? Yo'q. Ichi keldimi? Bo'ldi, zo'r, yaxshi, ko'z tegmasin, salomat.